Assalomu alaykum. Bugungi o'yin haqida gapiradigan bo'lsak, endi baribir haligi professionallikni haligi mana Lyubitelskiy klubni professional qilish maqsadida ham va
futbolga qiziqish yanada ortirish, bugungi kunda shu prezidentimiz tarafdan ommaviy futbolni, ommaviy sportni rivojlantirish to'g'risidagi qarorlar chiqyapti. Baribir hamma narsa ommaviylikdan kelib chiqadi. O'sha yoshlikda ko'chada o'ynaysiz, maktabda o'ynaysiz, keyin sekin-sekin shug'ullanasiz, shuna qilib professional bo'lib kelasiz. Bu ikkita narsani bir-biriga bog'lash o'ylaymanki, o'zbek futbolini rivojlanish yo'lida o'zini hissasini qo'shadi deb o'ylayman. Endi bilasizmi, havaskorlikni bugun bular o'sha mediada boshlab berdi. Bu narsa ham o'sha futbolga qiziqish, mana yoshlar shuncha yoshlarni ko'ryapsizlar. Asosan bularning muxlislari yoshlar. Shuning uchun shuncha bolalarni futbolga qiziqtirayotgani bu futbol uchun katta yutuq deb bilaman. Terma jamoamiz jahon chempionatidagi imkoniyatlarni qanaqa baholaysiz? Imkoniyatlarimiz 2026-yil jahon chempionatiga chiqish imkoniyatlarimiz menimcha ishonchim komil, chunki juda ko'p jabhada biz bunga loyiqmiz. Birinchidan o'sha 8.5 ta jamoa Osiyodan chiqadi. Ikkinchidan yaxshi terma jamoa shakllangan, yaxshi murabbiy qo'l ostida. Qolaversa bugungi kunda o'sha aytib o'tgandek prezidentimiz tarafdan futbolga bo'lgan e'tibor. Bularning hammasini o'sha jamlaganda o'ylaymanki, futbolchilar buni his qilib, albatta muxlislarni orzusini amalga oshirishadi. Yakunda qaysi o'rinda bo'lamiz deb o'ylaysiz? 1 yoki 2 biz eslab qolamiz. Yakunda qaysi o'rinda bo'lishimizdan qat'iy nazar, yakunda jahon chempionati chiqsak bo'ldi. Xudo xolisa. Gol ko'ramizmi? Bugun gol ko'ramiz, xudo xolisa albatta.
Maqsadimiz mana yurtimizda yurtboshimiz tarafdan sportga xususan futbolga berilgan e'tiborlari man bizni shunda ruhlantirib yosh bolalarga imkoniyat yaratish va xususan mana futbolchilar uyushmasi tomonidan do'stimiz, birodarimiz, yaqin ukaxonimiz Sayriddin G'ofurov xotirasiga bag'ishlab bu o'yinni o'tkazdik. Afsuski bugungi kunda u oldimizda yo'q. Bu yerda ko'zlangan maqsad boya aytib o'tganimdek yoshlarni futbolga qiziqtirish, chanqoq qilish. Shuningdek, uyushmamizda futbolni o'z faoliyatini chiroyli o'tkazgan terma jamoamizni a'zolarini bir joyda jamlab, do'stlarimiz bilan bir diydorlashish hamda bugungi kunda yig'ilgan yosh muxlislarga o'sha eski xotiralarni qaytarishga bag'ishlangan bir do'stona xayriya uchrashuviga qo'l urdik. Va maqsadimiz bu bitta uchrashuv bilan to'xtash emas. Bizda ko'plab o'z oldimizga qo'ygan maqsadlarimiz bor. Viloyatlar bo'ylab ushbu terma jamoani o'yinchilarini olib chiqib, xayriya uchrashuvlarini barcha viloyatlarda o'tkazish o'z oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Sizning taxminingizcha mavsum so'ngida Superligada kim chempion bo'ladi? Endi albatta kuchli jamoa chempion bo'ladi. Hozirgi o'sha yig'ilgan ochkolar bo'yicha ko'ryapsiz. Oxirgi 3 ta jamoa juda shiddat bilan chempionlik uchun kurash olib bormoqda. O'sha Nasaf, Olmaliq va Baxtakor jamoasi menimcha so'nggi turgacha kurash olib boradi deb o'ylayman. Jahon chempionati qurasi bizga yana eski tanishlar deblar. Eron va Qatarni ro'baro qildi. Bizga Janubiy Koreya, Yaponiya singari kuchli nomdor raqib deb tushgan yaxshimi yoki biz o'zga revansh olish imkoni taqdim etdik. Endi hozir bu yerda menimcha shaxsiy adovatlar yoki shaxsiy o'sha raqobatlar haqida o'ylamasligimiz kerak. Oldimizda eng ezgu yuqori maqsad jahon chempionati yo'llanmasi. O'ylaymanki, shunday bu bosqichda qanday raqib tushadigan bo'lsa-da, biz faqat oliy maqsad jahon chempionati yo'llanmasi uchun o'ynashimiz kerak deb o'ylayman. Boshqa futbolchilarimiz yosh bo'lishlariga qaramay, hozirgi darajalari yaxshi o'xshayapti. Kurashning o'tmoqda, siz qanday baho berasiz? Yo, albatta, bu boya aytib o'tdim. Bizda yurtimiz har bir sohaga keng imkoniyatlar yaratib beryapti. Ukalarimiz o'zlaridagi imkoniyatlarni sinab ko'rmoqchi bo'lishdi. Biz ularga imkoniyat berdik. O'ylaymanki, butun viloyatlarimizdagi boshqa ukalarimizda ham xuddi shunday shijoat paydo bo'ladigan bo'lsa, biz ularning takliflariga labbay deb javob beramiz. Ularga qo'limizdan kelgancha yordam berishga tayyormiz. Albatta, albatta, bunday yoshlar biz bilan tengma-teng qo'rqmasdan maydonda to'p surishlari juda xursand qilyapti. Terma jamoamiz tarkibida hozir o'yinini mazza qilib o'tkazgan 3 ta futbolchingizni aytib bera olasizmi? Har biri yulduzlar, endi 3 tasini ayta olmaymiz. Bu jamoamizga sig'maganlar ham bor. Endi bittasi deydigan bo'lsangiz, Ravshan Sayfuddinovich terma jamoamiz o'yinchilari bilan tengma-teng o'ynashlari menimcha hammamiz uchun surpriz bo'la oldi deb o'ylayman. Gol rasmi hozir maydonga tushdi. Albatta, har bir futbolchi gol urishga harakat qiladi, xudo xolasa. Chunki muxlislar baribir shou ko'rgani kelishgan, gollar kelishgan. O'ylaymanki, ikkinchi taym gollarga boy bo'ladi.
Bu video faqat biznes egalari uchun. Reklamaga sarflayotgan pullaringizdan natija ko'rmayapsizmi? Bu holda Sportsuzga reklama bering. Biz sizga eng yaxshi narxlardagi yuqori darajadagi xizmatlarni taqdim etamiz. Biz shu paytgacha Cherry, TBC, Infinbank, Korzinka, Beeline, Uzum, Technomart, Setanta Sports, BMB, Zamin Qurilish, Epa, Adrenalin Rush, Mavera Plastics, Silk Road, Kokand Hotel kabi brendlar bilan ishlaganmiz va hozir ham hamkorlik qilib kelmoqdamiz. Sportsuz sayti va uning ijtimoiy tarmoqlari orqali bir oyda 35 milliondan ortiq promotor qilingan. Bu deyarli O'zbekiston aholisiga teng degan. Qolaversa Sportsuz saytida chiqqan ma'lumotlar, foto va videolarni mashhur sportchilar o'z ijtimoiy tarmoqlariga qo'yishlari orqali auditoriya yanada kengayishi aniq. Shuningdek, bizni qo'shni Qozog'iston, Qirg'iz Respublikasi, Tojikiston, Rossiya, Amerika va boshqa mamlakatlarda ham kuzatishadi. Agarda sizga ham mana shunday reklama xizmatlari kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Dastlabki 3 ta mijozga 20% gacha chegirmalar mavjud. Ну, очень нравится, очень столько лет я не играл, но, конечно, волнение есть, волнение было перед игрой. Все-таки хотелось доказать, показать, что мы еще можем играть. И предоставили народу праздник, я так думаю, своим присутствием. Больше таких благотворительных игр, и будет все хорошо. На вас навели страх, молодые ребята? Нет, абсолютно нет. Ну, что мы? Молодежь, я же еще раз оговорю, это нормальное явление перед игрой, волнение, переживание, что мы все вместе собрались, да, без тренировок. И... А вы забросили тренировки, не поддерживали форму? Нет, я открыл школу вратарей, и с вратарями я двигаюсь. Еще есть время. Да, еще есть время. Они должны вдвоем пройти много лет. Они должны еще много поиграть, набрать опыта. Сейчас пока я не вижу. Сейчас для сборной Узбекистана все сделали. Расширили команды. И я только хочу пожелать удачи, чтобы наша сборная вышла на чемпионат мира. Sodalarni xavotirga solgan futbolchi. O'yin avvalambor birinchi o'rinda atmosfera tomonlama boshqacha bo'ldi. Atmosferaga juda ham mazza qildim va tashrif buyurgan hammaga alohida rahmat aytmoqchiman. Bugun bizni shu yerda qo'llab-quvvatlab turgan, onlayn bizni tomosha qilgan hamma insonga alohida rahmat aytaman. Va xudo xolisa, Anon futbol ustida ishlaydigan ancha narsalar bor. Fizika tomonlama, taktika tomonlama bag'irgan O'zbekistonning eng professional insonlari bilan o'yladik. Timur Kapadze, Odil Ahmedov, shu bilan birgalikda Nestor oddiy insonlar emas, O'zbekiston afsonalari va
Albatta o'yin uchun alohida rahmat deb qolaman va inshaalloh kelgusi uchrashuvlarimizda o'ynaymanki, bundan ham yaxshiroq natija ko'rsatamiz, xudo xolos. O'yin zo'r bo'ldi. Legendalarga qarshi o'ynadilar, lekin o'yinning oxirida shtur o'tib qo'yishadi. Shunaqa. Qanaqa tayyorgarlik bo'ldi? Nechta tayyorlandinglar? Haqiqatan ham tayyorgarligimiz bir oy oldin boshlandi. Bir oy oldin tayyorgarlikni boshlagandik va o'yinning oxirida ancha jonlandik, chunki bir-birimizni tushunishga ko'p vaqt ketib qoldi deb o'ylayman. Lekin asosiysi bu atmosfera edi. O'ylaymanki, xudo xolisi barcha kelgan insonlar ko'ngli to'q bo'lib ketishdi. O'yin borasida sizlar yaxshi deydilar. Prosta tajriba o'zini so'zini aytdi. Albatta, albatta, tajriba va afsonalarimiz ularga qarshi hech qanaqa gapim yo'q va ularni tan olaman va ularga alohida rahmat va juda qattiq hurmat qilaman ularni. Bugun sizlar komandalarni eng ko'p qiynagan bitta igrok komandada. Bizadami? Odil aka. Odil aka, rahmat. Nestrovchi. Nestrov, endi bilmadim, uni Odil aka ancha qiynadilar lekin. Taraqqiyot haqidagi taassurotlaringizni o'zgartiring. Thank you.
bitta bu yoqqa, bitta bu yoqqa. Keyin sefer. Sağ olun. Yo'q. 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 Yo